Xo'rliq yo'l совхоза. Xo'roz qichqiryapti. Nimadir dud ko'rinyapti, ha? Sherdan dud qo'yapti-da. Nimadir bu, buvi? Qo'zi, qo'zi. Uylanmagan qo'chqormi bu? Vay, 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 vay. Buni yegandan keyin odam nima bo'ladi? Yigitchi. Keyin mana bu yerga nersa keladi. Buni yaqinroq olaymi buni ko'rish uchun? Puli? Pishiga qarang buni. Vay, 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 vay. Piyozchalari kuygan, u go'sht kuymagan piyozchalari. Vay, vay, vay. Vay, Gullar vay. ochilgan. Gullar ochilgan. Gullarni ochilganiga qara buni, gulni qara. Rozochkaga boray mana rozochkaga. Ana yerda qizillari ham ochilgan. Oh, vay, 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 vay. Dudni qara, dudni. Koshki buni yedi telefondan, telefon orqali borsam buni ko'rsang. Vay, vay, vay.